Assalomu alaykum. Hozir biz ekstravaganzadamiz. Bir ajoyib inson bilan tanishib qoldim. Meni ustozim, ham ko'p ko'makdoshim, ancha maslahatgo'y, mehribon inson. Ustoz, sizga savolim bor. Mayli. Gerbalayevga kelganingizga qancha bo'ldi? 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. 5 yilda qanaqa natijalar oldingiz? 5 yilda natijalarim juda ham ko'p, son sanoqsiz. 33 kilo 6 oy davrida ozganman, sog'liklarim tiklangan, organizmim yoshargan. Hozirgi kunda umuman davleniya degan narsa yo'q. 28 yil xronchik gepatit uchotda turgandim. Hozir uchotdan ham chiqib ketdim, sog'lomman. Bu yerda Gerbalayevda sog'lom bo'lib oldingiz, sog'lig'ingizni tikladingiz. Gerbalayevda qolishingizga sabab nima? Albatta qolishga sabab juda ham bir Gerbalayevda mo'jizalari ko'p. Birinchi o'rinda sog'lik, ikkinchi o'rinda go'zallik, yosharish, daromad, sayohat, hamma narsa bor. Mana sog'lig'ingizni tikladingiz, shuni yeb, ichib o'tirsangiz bo'lar-da, ustoz. Lekin ichib o'tirmadingiz. Yana nima sabab bo'ldiki, shu Gerbalayevda bir umr qolishga sabab turibsiz? Mana shu o'qishlarga yoshingiz 60 ga kirayotgan bo'lsa ham, Gerbalayevda o'qiyapsiz, o'zingiz ustingizda ishlayapsiz. Sababi nima? Sababi men bitta sog'likni topganligim uchun, shu o'zimga yoqib qoldi, o'zim sog'ligim tiklanganligi uchun mehrli yurak bo'lib insonlarga yordam bergim kelib, qo'limdan kelgancha bor ilmlarimni mana bugungi Toshkentda 3 kunlik bilim olyapman. Bu xalqaro o'qish, shartda olgan bilimlarimni Xudo xolasa o'zimiz shogirdlarimga, Farg'ona go'zallariga, xalqimga olib borib bilgan bilimlarimni tarqatish, mehrli yurak bo'lish. Malades qizlar, qaranglar, mana shuncha insonlar. Yoshim 60 da. Ana yoshi 60 da. O'qiyman deyapti. Menga kech, hali endi 30 dan oshdim, 40 dan oshdim, endi menga kech bo'ldi deganlar. 60 yoshda ham ishlasak, o'qisak bo'ladi. O'zimiz ustimizda ishlasak bo'ladi. O'zimizdan chiroyli nom qo'ygizib, insonlarga sog'lom, baxtli bo'lib yashashiga ko'makdosh bo'lish bizning vazifamiz. Biz O'zbekiston xalqi mehribon va chiroyli xalqmiz. Men faxrlanaman O'zbekistondan. Gerbalayev desa yaxshi ko'raman. Hammaga nasib qilsin iloyim. Hamma Gerbalayev imkoniyatlaridan foydalanib, sog'lom bo'lib, yosharib, go'zal bo'lib, boyib yurishaversin. To'yib Gerbalayev mahsulotdan ichishlik hammaga nasib qilsin. Hammalaringni yaxshi ko'raman.